assalomu alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafiggi keltirilgan bolaning 0 sekund va 1 sekund t teng nol sekund va 1 sekund vaqt oralig'idagi tezligini toping deyilyapti ya'ni mana bu o'q bizda vaqt o'qi mana bu esa x o'qi endi qaraymiz t nolvoy ya'ni vaqt boshida nol bo'lgan ya'ni nol sekund berilyapti nol sekundda uning koordinatasi mana qarang mana bu grafikda nol sekundda uning koordinatasi x noleвoy teng nolga endi t teng t teng bir sekunddachi bir sekundda uning kordinatasi beshga teng metr endi qarayapmiz biz tezlikni topmoqchi bo'lsak tezlik topmoqchi bo'lsak x minus x nolvoy taqsim t minus t 0y deymiz tак ya'ni x minus x bizda bosib o'tilgan masofani beradi tiniruvi esa sarflangan vaqtni beradi o'shaning uchun masofani vaqtga bo'ladigan bo'lsak tezlik kelib chiqadi v teng ksimiz 5 minus nol taqsim tmiz bir minus nol demak 5 taqsim bir demak 5 metr taqsim sekund kelib chiqadi